O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 27 sentyabrdagi keksa avlod vakillarining jamiyatdagi o'rni va ijtimoiy faolligini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan keksa avlod vakillarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, jamiyatda ularning o'rnini yanada oshirish maqsadida joriy yilning 21 fevral kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirokida ichki ishlar organlarida uzoq yillar mehnat qilib, hozirda nafaqa yashini surayotgan faxriy xodimlar bilan uchrashuv tashkil etildi. O'zaro ishonch va samimiylik asosida bo'lib o'tgan uchrashuvda faxriylarning sohada ustoz-shogird an'analarini yanada rivojlantirish borasidagi taklif va fikr-mulohazalari eshitildi. Shuningdek, tadbir davomida faxriylar tibbiy davolanish, moddiy yordam ko'rsatish hamda boshqa bir qator masalalar bo'yicha ham o'zlarini qiziqtirgan savollariga mas'ul xodimlardan javoblar oldilar. Tadbir davomida ichki ishlar organlari tizimida yosh xodimlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularga kasb sirlarini o'rgatish borasida munosib hissasini qo'shib kelayotgan bir guruh faxriy xodimlar tashakkurnoma hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Uchrashuv yakunida Andijon viloyatining joylardagi hududiy faxriylar kengashi raislari hamda bo'lim boshliqlarining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlariga boshqarma boshlig'i o'rinbosari tomonidan hududlarda xizmat olib borayotgan profilaktika inspektorlarining har biriga boy hayotiy tajribaga ega bo'lgan faxriylarni biriktirish hamda kunlik xizmat faoliyatida ularning imkoniyatlaridan samarali foydalanish bo'yicha maqsadli rejalar belgilab olindi. Andijon viloyati ichki ishlar organlarida faxriylarga e'tibor hamda g'amxo'rlikni kuchaytirish, ularni sog'lomlashtirish ishlarini samarali tashkil etish va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ijtimoiy hayotdagi faolliklarni oshirish hamda har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasidagi tadbirlar davom ettirilmoqda.